الحمد لله الحمد لله الذي يقبل التوبه عن عباده ويعفو عن السيئات والصلاه والسلام على رسوله الذي يعفو ويسفح وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد السلام عليكم ورحمه الله va barakatuh ramazoni karimning oxirgi jumasi barchamizga muborak bo'lsin aziz birodarlar inshaalloh ertaga masjidimizda xatmona shahrimizdagi hamma masjidlarda ham ertaga xatmona bo'ladi jumladan bizda ham qadr kechasi bo'lishini umid qilib qolamiz robbil alamin ramazoni karimni to'liq istifoda qilib o'tkazganlar safidan aylasin hammamizni bugungi juma maizamizning mavzusi kechirimlilik mo'minga mu xos borasida bo'ladi alloh subhana va taolo kechiruvchi zot o'zining kechiruvchi ekanligini madh qiladi va bandalarga ham bu sifat berilgan kam va ko'p rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'ta kechirimli zot bo'lganlar demak kechirimli bo'lish madh qilingan xulq hisoblanadi axloqi hamida qur'oni karimning bir qancha oyat karimalarida alloh subhanah va taolo bandalarni bir birlarining xato kamchiliklarini va ayb nuqsonlarini kechirishga buyurgan masalan tag'obun surasida g'ofuru rahim deydi agar sizlar avf etsangiz koyimasangiz va kechirsangiz u holda albatta alloh ham sizlarga nisbatan mag'firatli va rahmlidir demak kishi birodarini kechirishi bilan birgalikda yani bir vaqtning o'zida alloh taolo ham uning gunohini kechirishiga sazovor bo'lar ekan yoki sho'ro surasida baz kimki avf etib o'rtani tuzatsa isloh qilsa bas uning mukofoti allohning zimmasidadir albatta u zolim tajovuzkorlarni sevmaydi ya'ni alloh taolo yoki val nas yuhibbul muhsinin deydi oli imron surasida ular g'azablarni yutadigan odamlarni xato va kamchiliklarini avf etadiganlardir deb mo'minlarni madh qiladi alloh taolo alloh ezgulik qiluvchilarni sevar deydi darhaqiqat turli tuman xulq atvorlik fe'l atvorli odamlar orasida yashaymiz ba'zan odamlardan ozorlanib qolamiz katta kichik holatlar bo'lishi mumkin har qanday holatda ham bandalarni kechira bilish inson o'zini ham o'zgalarni ham kechira bilishi bu buyuk xulq hisoblanadi barcha yaxshi xulq va sifatlarni o'zlarida mujassam qilgan zot muhammad sollallohu alayhi vasallam kechirimli bo'lish fazilati fazilati borasida eng go'zal namuna bo'lganlar oysha roziyallohu anhu onamizdan payg'ambar alayhissalomning xulqlari haqida so'raganlarida qarang rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan kecha kunduz yonlarida bo'lgan zavjay mutaharalari on hazrat sollallohu alayhi vasallamni qanday sifatlab bermoqdalar لم يكن فاحشا ولا متفحشا ولا سخابا في الأسواق ولا يجزي بالسيئة السيئة ولكن يعفو ويصفح بنا إمام ترمزي وإمام أحمد لر أيشان مزار واتقيان رسول الله صلى الله عليه وسلم فخش إشلارنا قلقوشة إمس إدلر فخش سوزلارنا هم bozorlarda baqir chaqir qilib yuruvchi inson emasdilar yomonlikka yomonlik bilan javob qaytarmas edilar balki avf etib kechirib yuborar edilar insonning haqqi bo'ladi ya'ni uning haqqi agar sha'ningizni birov toptayotgan bo'lsa yoki sizni haqorat qilayotgan bo'lsa uni unga shunday javob qaytarishingiz lekin doim haqning ustida fazil turadiki uni kechirib yuborsangiz undan ortiq bo'ladi badr jangida mushriklardan suhayl ibn amr asir tushib qoladi hazati umar roziyallohu anhu izn bering ya rasululloh buning tishlarini to'kib solay deganlarida rasululloh izn bermaganlar balki bundan yaxshi narsani kutganing yaxshidir deb tek qo'yganlar ammo o'sha suhayil ibn amr qo'yib yuborilgandan keyin haligi badrda tushgan mushrik asirlar o'ntadan musulmonni o'qish yozishga o'rgatib qo'ygandan keyin qo'yib yuborilgan ba'zilari shularni orasida suhayil ibn amr ham bor edi musulmon bo'lmadi qo'yib yuborilgandan keyin yana mushrik bo'lib musulmonlarga payg'ambar alayhissalomga dushmanlikni davom etadi uhud jangida ham makka fathida ham hatto o'sha kunlari ham musulmon bo'lmagan bolad. bo'ladi makka fathidan keyingina musulmon bo'ladi va uning islomi keyin go'zal bo'ladi rasululloh sollallohu alayhi vasallamning kechirganlari hazrati umarga suhayl ibn amrni jazolashga imkon bermaganlari mana bunday hikmatga ega edi yoki yani islom tarixidan ma'lumki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambar bo'lib yuborilganlarning o'ninchi yili qurayshliklardan natija chiqavermagach da'vatga ijobiy javob beravermagach toifga qarab yo'l oladilar zayd ibn horisa roziyallohu anhuni hamrohligida shoyad toifda din ishlari yurishib ketsa degan umidda qabila oqsoqollari bilan uchrashib ularni islomga chaqiradilar ammo ular nima qilishadi <laughs> toifning tentaklariga yosh bolalarga buyurib payg'ambar alayhissalom va ibn horisani toshburon qilishadi payg'ambar alayhissalom oyoq boshlari qonga bo'lanib g'amgin bo'lib quvvatlari ozligi va zaifligidan allohga iltijo qiladilar shunda alloh taolo u zotning huzurlariga farishtani yuboradi u kelib ikki tog'ni toif ahli ustiga bostirib olamlarga rahmat etib yuborilgan zot sallallohu alayhi vasallam mushriklardan eng shiddatli aziyatni toif xalqidan ko'rganlariga qaramasdan payg'ambar alayhiam o'sha ishga ruxsat bermaydilar haligi ikki tog'ni ularni ustiga ag'darilishliga izn bermaydilar va shunday deydilar la yushriku <Sessizlik> bihi shay'a ravoh imom ibn huzayna an oyisha roziyallohu anhu ularning sulbidan allohning yolg'iz o'ziga ibodat qiladigan unga hech narsani shirk keltirmaydigan kishilar chiqishini umid qilaman deganlar va payg'ambar alayhissalomning barakali duolaridan toif ana undan keyin faqat gullab yashnab ketgan hozir ham xuddi shunday gullab yashnaydigan joy demak kechirimli bo'lish va g'azabini yutish bu ishda işte barchalarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan o'rnak olishimiz kerak ekan kishi g'azabini yutib g'azabini chiqargan birodarni kechirsa unga jannatda huruyinlar va'da qilingan bu haqda imomi termiziy imomi abu dovud معاذ بن أنس الجهني رضي الله عنه دان شن دي قال النبي صلى الله عليه وسلم من كذم غيظا وهو قادر على أن ينقذه دعاه الله عز وجل على رؤوس الخلائق يوم القيامة حتى يخيره الله من الحور العين ما شاء كم كي قادر بولا رب غزابنا يتسى alloh taolo qiyomat kuni uni chaqirib butun haloyiq oldida shahlo ko'zli hurlardan xohlaganicha olishga ixtiyor beradi ana yani kerak bo'lsa birodarlar bu narsaga ge, faqatgina shu g'azabni yutish bilan erishish mumkin lekin g'azabni yutish o'ta og'ir g'azab kelganda ko'zimiz joyidan chiqquday bo'lib xuddi g'azabimizni chiqargan odamni bir urib yerga kirgizib yuboradiganday vajohat ko'rsatamiz boshimizdan tutun chiqib ketadi terlab shu qadar shayton bizni sarson qiladi ammo iymonimiz nuri g'olib kelib g'azabni tiya olsak bu rivoyatda kelgan haq va'dalarga inshaalloh munosib bo'lamiz odamlarning xato va kamchiliklarini kechirish bu g'azabni yutishning davomi hisoblanadi ya'ni haqiqiy taqvodor faqatgina g'azabini yutmaydi balki ana shu g'azabini qo'zg'agan odamdan o'ch olishga kuchi yetsa ham uni kechiradi kechirimli bo'lish ulkan savob va jannatga kirish uchun sababdir bu haqda payg'ambar alayhissalomdan imom ibn marduvay abdulloh ibn abbosdan rivoyat qiladilar murdavay ham desa bo'ladi marduvay ham marduvay ham to'g'ri o'qilaveradi bu kishining ismlari iakana yamil qiyama nadamunadi yaqul qiyomat kuni bo'lganda bir nido qilguvchi nido qiladi aynal afuna minan nas nas anin odamlarni kechirib yuborganlar qani bular deyishadi halimu ila robbikum robbingizga kelingizlar ajrlaringni -al olinglar qaysi bir musulmon kechirimli bo'lsa jannatga kirishga haqlidir deyiladi ma'lumki dinimizda yomonlikka doimo yaxshilik bilan javob qaytarish fazilatli amallardan sanaladi uhud jangida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldi tishlari sinib yuzlari qonga belandi bu holat ashoblarga juda og'ir botdi hatto ayrimlari ularni duoibod qilsangizchi deyishgacha bordi shunda payg'ambar alayhissalom nima debdilar meni alloh taolo la'natlovchi la va ta ta'na qiluvchi qilib yubormadi balki yaxshilikka chaqiruvchi va olamlarga rahmat qilib yuborgan ey alloh ularni to'g'ri yo'lga boshla albatta ular bilmaydilar dedilar imom bayhaqiy rivoyati lekin ushbu o'rinda bir narsaga e'tibor qilishimiz kerakki birodarlar har qanday zulm yoki tajovuzkorlik olloh belgilagan chegaradan chiqmaslik kerak aks holda o'ch olinadi ha aks holda o'ch olinadi oyisha roziyallohu anhu onamizdan rivoyat qilinadi imomal buxoriy keltirganlar bu rivoyatni u zot aytganlar oysha onamiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam allohning hadlaridan chegaralaridan biror had oyoq osti qilinmaguncha o'zlari uchun hech qachon o'ch olmasdilar agar allohning hadlaridan biror narsa oyoq osti bo'lsa insonlarning eng g'azablisiga aylanar edilar ya'ni rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'zlarining shaxslarida kechirganlar ularni nima deb haqorat qilishgan bo'lmasin kechirganlar hatto tishlarini qonatdilar yuzlarini qonatdilar kechirganlar ammo shariatga allohning haddiga bo'lgan ishda işte, sherdanda g'azablik bo'lib ketardi sherdanda salovatlik bo'lib ketardilar ha birodarlar shariat bilan o'ynashgan odamni shariat shunday uradiki u odam hech qachon o'nglanmaydi agar shariatga qattiq daxl qilaversa alloh taolo uni o'ldiradi o'ldirib bandalarni shariat g'amxo'rlarini u odamdan o'zi xalos qiladi bu doim isbotini topib kelgan narsa shuning uchun nima qilsangiz qilingki shariat bilan o'ynashmang deydi mashoyihlarimiz kechirimli bo'lish abu hurayra roziyallohu anhudan al buxoriy ham imom muslimlar ham bir hadis rivoyat qilganlar keling shu hadisni o'qiylik hadis matni uzunroq to'g'ridan to'g'ri ma'nosini o'qiveraylik vaqtni tejab payg'ambar alayhissalom robbilaridan hikoya qilib shunday deydilar bir banda gunoh qildi dediki allohi mag'firlizambi allohim gunohlarimni kechirgin dedi alloh taborak taolo esa bandam gunoh qildi va bandam gunohini kechiradigan robbisi borligini bildimi derganda kechirar ekan gunohini kechirar ekan haligi banda biroz vaqt o'tib yana gunohiga qaytdi dediki robbifiri robbim gunohimni kechirgin dedi robb subhan va taolo aytadiki bandam uning gunohini kechiradigan robbisi borligini bildimi derkanda de, gunohini kechirar ekan tavba qilgan banda biroz yashab turib yana adali turibada gunohini takrorlar ekan boshqa bir gunoh qilar ekan v ag'fili robbi derkan robbim gunohlarimni kechirgin der ekan alloh taolo yana aytar ba bandam uning gunohini kechiradigan robbisi borligini bildimi derkan va uning gunohini kechirar ekan va uchinchi martasidan keyin aytar ekanki xohlaganingni qil lekin men seni kechirdim derkan qola abdul ala roviy aytyapti xohlaganingni qil ollohning gapi bu hadisi qutsiy bu xohlaganingni qil lekin men baribir kechiraman degan gapini uchinchi martami to'rtinchi martami aytdilar payg'ambar alayhissalom bilolmay qoldim deganlar mana shu hadisning imom muslim rivoyat qilgan qismida esa hadisning oxirida ushbu ikkita oyatni qo'shib qo'yganlar oli imronning bir yuz o'ttiz besh va bir yuz o'ttiz oltinchi oyatlarini va ular fohisha ish yoki o'zlariga zulm qilgan chog'larida allohni eslab gunohlarini mag'firat qilishni so'raydilar gunohlarni ollohdan o'zga kim ham mag'firat qilardi va ular bilib turib qilgan gunohlarda bardavom bo'lmaslar deydi ya'ni gunohiga astoyil ki, tavba qilganning gunohini alloh taolo albatta qabul qiladi kechiradi ana o'shalarning mukofotlari robbilaridan bo'lgan mag'firat va ostidan anhorlar oqib turgan jannatlar bo'lib ular unda abadiy qolurlar amal qiluvchilarning ajri qanday ham yaxshi imom navaviy rahmaulloh aytadilarki kishi yuz marta gunoh qilib yuz marta tavba qilsa alloh uning tavbasini kechiradi kishi bir kunda yuz marta gunoh qilib yoki ming marta gunoh qilib shuncha tavba qilsa alloh taolo uning gunohini kechiradi faqat sharti har safar tavba qilayotganda tavbasi nasoh bo'lishi kerak ya'ni gunohga qaytmayman degan uning azmi qarori bo'lishi kerak shunday chunki tavba deydi ulamolar tavbani sharhlab tavba bu gunohga qaytmaslikni azmi emas gunohga qaytmaslikni azm qilishlikning azmi deydi orasida katta farq bor shuning uchun bandalarga imkon beriladi agar tilida tavba qilib qalbida yana shu gunohni qilaman deb tursa u kal mustahzii kal akal deydi yo robbisini yengil sanovchi yoki robbisini masara qiluvchi odamga o'xshaydi tilida ham qalbida ham gunohiga pushaymon bo'lib tavba qilsa alloh uning gunohini yuz marta bo'lsa ham kechiradi alloh subhana va taoloning marhamati shunday hatto bir rivoyat keladi bu rivoyatni anas ibn molik roziyallohu anhuning demak mavlolari sobit al bunaniydan rivoyat qilganlar imomi hakim termiziy ham keltirganlar buni imomi ahmad ham rivoyat qilganlar anas ibn molik aytgan ekanlar biz boya o'qigan oli imronni bir yuz o'ttiz beshinchi oyatini nozil qilinganida shayton yig'lagan ekan biz hammamiz yaxshi bilamiz birodarlar shayton alayhiillana ba'zi sura va ba'zi oyatlar nozil qilinganda yoki ba'zi oyatlar tilovat qilinganda yig'laganligi marviydur ya'ni rivoyat qilingan surai fotiha nozil qilinganda shayton yig'lab qochgan sajda oyati tilovat qilinganda banda sajda qilsa shayton yig'lar ekan odamga sajda qil dedi u sajda qildi jannatiy bo'ldi menga sajda qil deyildi men sajda qilmadim malum bo'ldim deb yig'laydi xuddi shunday oliimron surasini bir yuz o'ttiz beshinchi oyati o'qilganda ham shayton yig'lar ekan buni anas ibn molikdan rivoyat qilyaptilar imom ahmad ibn hambal hamda hakimi termiziylar yana asmo ibn hakam al fizoziydan imom ali ibn abi tolib roziyallohu anhu rivoyat qilyaptilar buni abu dovudning sahihlarida keltirilgan bu hadis hadisni qarang asmo ibn hakam al fizaziy aytyapti hazrat alidan eshitdim u kishi shunday der edilar men shunday odammanki rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan bir hadis eshitsam o'sha hadisdan menga olloh xohlagancha manfaat beradigan odamman ya'ni har bir eshitgan hadisimdan manfaat olganman demoqchilar imom ali mabodo o'sha hadisni boshqa bir kishidan eshitsam o'sha sahobaga qasam ichishni buyurardim u qasam ichgandan keyin uni tasdiqlardim va rivoyatni rivoyat qilardim imom aliyning sahobalar hadis rivoyat qilgan sahobaga qasam ich deyishlari ularni yolg'onchiga chiqarish ma'nosidagi qasam bo'lmagan balkim siqa qasami deyiladi bu takid qasami deyiladi shuning uchun sahobalarga qasam ichish bu hadisni haqiqatdan ham rasululloh sollalohu alayhi vasallamdan eshitganman deb qasam ich deb qasam ichirar ekanlar illo abu bakr siddiq roziyallohu anhudan bir kun hadis eshitdim ammo abu bakr siddiq roziyallohu anhuga imom ali qasam ich demayaptilar bu manqabatun li abi bakr deyiladi abu bakr siddiq roziyallohu anhuning maqomlari darajalari u kishi qasam ichishdan behojat bo'lganlar ya'ni rivoyat uchun abu bakr siddiq nima deyaptilar samitu rasulullohi sollallohu alayhi vassallam yaqul payg'ambar alayhissalomdan eshitdim shunday der edilar Ma min abdin bir banda gunoh qiladi f gunohidan keyin chiroyli tahorat oladi ثم يقوم فيصلي ركعتين ثم ترد إكركات نماز ثم يستغفر الله ثم الله يستغفر عيتادا إلا غفر الله له أنا أشعر بندنا الله تعالى مغفرة قلات ثم قرأ هذه الآية والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ثم ويقول بريز 35 آيات تلوات قلدلار hazrati abu bakr bakrsidiq roziyallohu anhuning bu rivoyatlaridan shariatimizda salotu tavba tavba namozi istig'for namozi deb nomlangan mustahab hukmdagi namoz sobit bo'lgan ya'ni banda gunoh qilib gunohiga tavba qilmoqchi bo'lsa yaxshilab tahorat oladi ikki rakat namoz o'qiydi namoziga qilgan gunohiga tavba niyatini qiladi namozdan keyin istig'for aytadi ana shu ishni qilgan banda uchun qaysi gunohi uchun qilgan bo'lsa alloh subhana va taologa shu bandani mag'firat qilishi vojib bo'ladi birodarlar ana allohning marhamati bu ishni qilgan bandani mag'firat qilish allohga vojib bo'ladi shu namoz tavba namozi istig'for namozi deyiladi oramizdan shu namozni o'qiydiganlar yoki o'qiganlar bormi oramizda hammamiz shunday deb qo'l ko'tarmaymizmi birodarlar ramazonda fikum taqabbalalloh minna va minkum solihal amal ramazonda shu ishni qilaylik yoki har doim bir gunoh deb bilgan ish bizdan sodir bo'lsa orqasidan yaxshilab tahorat olish degani mukammal tahorat olib ikki rakat tavba namozini o'qib oxirida shu gunohga istig'for aytib qo'ying tavba qildim deb astag'firullohi azim deb ana yani shu gunoh shu ishingiz bilan inshaalloh yuvilib ketadi kattasiyu kichigi katta gunoh ham kichkina gunoh ham shu bilan yuvilib ketadi birodarlar bunda bir biridan ajoyib gaplar ko'p bu yerda inshaalloh vaqtimiz bo'lib qoldi o'z zamonasida buni o'qiymiz mavzumiz xullas kechirimli bo'lish ramazon birodarlar aynan ana shunday fursat oyi ramazondan o'zi aslida ramazonga bir biridan adovat qilib bir biridan hiq hasad bilan gina qudrat bilan kirish kerak emas edi mabodo baribir bandada bo'ladigan narsa kimdir ramazon bo'lib holo kim bilandir adovat qilib yurgan bo'lsa endi ramazondan chiqar ekan hayit namoziga borar ekan o'sha odamda shu ish qolmasin birodarlar ramazon ketar ekan sizning hamma gunohingizni yuvib ketadi bizni gunohimizni va bu ishlarimizni ham o'zi bilan olib ketsin qanchalik og'ir bo'lmasin kechiring birodarlar shunda kechirilasiz qanchalik og'ira borib uzr so'rash agarchi siz bilasiz ayb undan o'tgan o'shanday holda borib uzr so'rash sizga o'ta og'ir yoki ayb sizdan bo'lsa ham uzr so'rash o'ta og'ir lekin tasavvur qiling og'ir og'ir katta gunohlarni kechish ham yengil emas agar og'ir gunohlarimizni kechirilishini istasak borib biz ham oramizda isloh qilaylik isloh qilaylik arazlab yurganlar bor albatta bor menda ham bor bitta ikkita arazlab yurgan devona do'stlarim bor ko'risholmayapmiz shu ishga inshaalloh men ham harakat qilaman sizlar ham harakat qilingizlar inshaalloh buning foydasini ko'ramiz kim kechirsa albatta kechiriladi bu ulkan qoida imomlar bu borada hamma vaqt ibrat bo'lgan kechirish bo'yicha hech qachon solih banda allohni tanigan banda hech kimdan xafa bo'lmaydi birodarlar hech bir narsadan xafa bo'lmaydi o'ziga kelgan baloni ne'mat deb qabul qiladi sultonul ulama degan bir zot o'tgan olimlarning sultoni al aiz aziddin ismlari al aiz ibn abdusalom deyiladi bu kishini mo'g'ullarga birinchi bo'lib musulmonlarni qarshi qurol ko'tarishga undagan va olib chiqqan sayfiddin qutuz sulton bevarslarga ilhom bergan ularga kuch g'ayrat ilhomini bergan zot al aiz ibn abdusalom bo'ladilar rahimaulloh shofiy mazhabining mo'tamar mo'tamad va mo'tamar ulamolaridan faqiy muhaddis mufassir adib mana shu zot bu kishini mashhur qilgan yana boshqa ishlari bor al aazi ibn abdusalom sultonlarni sotgan zot ya'ni mamluklar davrini tarixdan o'qigansizlar mamluk degani qullar davr aylanib mamluklar taxt tepasiga chiqib qolganlar shunday bir davr bo'lgan podshohlar mamluklar bo'lgan qullar bo'lgan sulton aiz ibn abdusalom o'sha mahalda saltanatni tepasida turgan amirlar mamluk amirlar mamluk sultonlarni sizlar qulsizlar modomiki qullikdan chiqmas ekansizlar ba'zi bir tasarrufotlaring to'g'ri kelmaydi degan qul odam qanday hur odamlarga boshliq bo'ladi deganlar qattiq turib olgan tasavvur qiling qanday og'ir bu narsa amir sultonlarga aytyaptiki sizlar qulsizlar qullikdan ozod bo'lmas ekansizlar ozod odamlarga boshliq bo'lolmaysizlar nima qilamiz deganlar yo'lni keyin tushuntirganlar hali bizda ham kambag'allikdan qutulish uchun bir daftarlar tuzildiku temir daftarlar al ibn abduaom ham o'sha davrda davlat xazinasiga byudjetga pul tushirishning ajoyib uslubini qo'llaganlar ya'ni o'sha amir mamluklar qul bo'lgan asli sultonlarni sotib olishni tavsiya qilganlar hammasini o'zi sotib olinsin deganlar albatta ularga sotishda işte, auksionda tushgan pullar xazinaga gə qo'yiladi xalqqa beriladi oxiri shunga majbur qilganlarki bu ulamo haligi amirlar sultonlar o'zlarini sotganlar ya'ni qullikdan ozod bo'lish uchun sotuvga qo'yganlar qi majbur qilgan ilmning kuchi shunday bo'lgan mana shu zot dimashqqa kelganlarida misrda bo'lgandilarda dimashq suriyaga kelganlarida pullar sinib e, pul qadrsiz bo'lib qolgan ekan katta katta bog'larni uchastkalarni arzimas pulga beradigan bo'lib qolishgan ekan ayollari qimmatbaho taqinchog'ini beribdida tahsir tə borib shuni sotingda siz ham bizga bir yozda dam oladigan yozgi dala hovli qilib qo'yamiz bir bog' sotib oling debdilar bu kishi ho'p bo'ladi deb chiqib palon pulga sotibdi ha taqinchoqni ammo hammasini allohni yo'liga faqir fuqaroga sadaqa qilib kelidilar ayollar debdiki hazrat bog' oldingizmi desalar ha oldim jannatdan oldim faqat debdi shunda xotinlari barakalloh degan ekan alloh sizni bu ishingizga baraka bersin ya'ni ulug'larni ayoli ham ulug' bo'ladi hozir shunday qilib ko'ringchi nima der ekan ayollar xullas bu kishi alloma iz ibn abdusalom rahimulloh dimashqda turganlarida dimashqning podshohlar bilan oralarida gap qochib qoladi bu kishini qattiq qo'llarini ko'tarolmaydi odamlar va saroyga qaraydigan bir domladan xat keladi amirdan maktub yuboriladi qaror maktubi edi iz ibn abdusalom fatvo bermasin mumkin yo'q mumkin emas odamlarga qo'shilmasin uy qamog'iga qo'yilsin mana shunday jazo berilgan bo'ladi al aizibn abdusalomga dimashning suriyani podshosidan shunda aziz ibn abdusalom xursand bo'lib kutib oladilar haligi maktubni qarorni o'zlariga berilgan jazoni maktubni olib kelgan ahli ilm vakiliga aytadiki ey birodar agar ishonsang deydi Bu ki, bu hazır, ge, bolardım, bu bu hadiyye, men bu ishdan shunday xursandmanki bu menga allohning marhamati agar ustimda hozir tuzukroq bir to'm bo'lganda edi shuni shukronasiga senga yechib bergan bo'lardim dedilar o'zlari kelgan jazoni shukronasiga deyaptilar ammo ol mana bu joy namozimni eski joy namozlari bo'ladi ol bu joy namozimni senga hadiya borib podshoingga salom ayt men xursandman bundan deydilar haligi vakil allomoning tabarruk qilib joynamozni olib o'pdilar va qo'ltig'iga solib podshohga borib bor gapni aytib beradi shunda dimashning shohi malik shoh butun ayonlarga aytgan ekanlar bu odamni qaranglar bu odamga nima deyishim mumkin bu odam oqibatni ya'ni o'ziga kelgan musibatni ollohni ne'mati deb qabul qilyapti endi tek qo'yinglar buni men bilan uning orasida faqat olloh bor deb o'z holiga qo'yganlari rivoyat qilinadi imom subki aytadilar al azi ibn abdusalom o'zlari kambag'al faqirona hayot kechirsalarda lekin ko'p sadaqa qilardilar doim sadaqa qilardilar bir kuni hattoki bir qiynalgan odam yordam so'rab sadaqa so'rab kelganlarida ustilarida faqatgina boshlaridagi salladan boshqa tuzukroq narsa yo'q edi ana shu sallalarni yechib yarmini kesib berganda haligi muhtojga deydi ana shunday de e zot bo'lganlar ya'ni o'zlarining uy qamog'iga hukm qilgan podshoni yoki qarshi tomonni kechirib buni aslo o'ziga olmasdan allohdan ne'mat deb bilyapti de aziz band allohning aziz bandalari shunday e birodarlar shariat bilan o'ynash hech kerak emas allohning bir bandasiga ramazon kelishi bilan televizorga chiqmaysan deyishdi işte. radioga ham chiqmaysan deyishdi işte. masjidlarga taklif qilinmaysan deyishdi işte. boshqa katta katta internet nashrlariga ham chiqilmasin bu deyishdi işte. allohdan ko'rdi allohni o'sha aziz bandasi ammo bugungi kunga kelib shu ishga sababchi bo'lib turgan odam vafot qilib turibdi de. nima deymiz yani endi de birodarlar va inna, inna ilayhi rojiun deymiz allohu yarhamuhu deymiz alloh uni kechirsin deymiz har doim shunday kechirimlik bo'ling kechirimlik bo'laylik birodarlar shunda robbul alamin bizni kechiradi ertaga xatmona inshaalloh karim bizda xatmona bo'ladi ertangi kun xatmonani taklifini demak domlalarimiz internet orqali mehrob orqali havola qilishadi ajoyib bir taklif qilamiz inshaalloh karim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadiyasiga kelingizlar ertaga ertaga ashrul avohir uchun rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga hadiya qilganlar ya'ni qobla laylatil qadri laylatul avfga keling qadr kechasidan oldin avuf kechasiga keling ertaga laylatul qadrdan avval auf kechasi bo'ladi yani ana shu auf kechasida ko'rishguncha واخر دعواؤنا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين